Juda ham chiroyli. Ham arzon shu yerda, paket ham shu yerdan olsanglar bo'ladi. Ixtiyor akaga aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Aprel 15-20larigacha shu yerda bo'lib, keyin Sijjakka toqqa chiqib ketaman deganlar. Nomerlarini ham aytib o'tib ketaman, paket kimga kerak bo'lsa. Ikkita xonali mo'ljallangan yashiklar. Ishlar narsalari, oilalari yaxshi baquvvatchilar. Hamma yashaydi. Aloqaga chiqaverasiz. Ixtiyor akamiz arzonlardamiz. Hammasi çok güzel. Bahorda xudo xohlasa aprelda yo'liga paket sotadi. Aloqaga chiqaverasiz. Sotib toqqa chiqib ketaman deganlar. Mana arzonimiz. Juda ham chiroyli manzara.